Bugun men juda muhim masalani tushuntiraman. Ayrim pensionerlarga pensiya to'lovlari vaqtincha to'xtatilgani haqida gap so'zlar ko'paydi. Odamlar pensiya butunlay bekor bo'ldimi? Endi pulimni ola olmaymanmi? Hukumat yangi cheklov kiritdimi deb xavotirda. Bu ma'lumot har bir pensionerga, pensionerning farzandlariga, qarindoshlariga va umuman oilasida yoshi ulug' inson bor har bir tomoshabinga tegishli. Chunki bitta kichik hujjat, bitta yangilanmagan ma'lumot yoki bank kartasidagi muammo sababli pensiya kechikishi yoki vaqtincha to'xtashi mumkin. Men bugun masalani shov-shuvsiz, lekin juda aniq tushuntirib beraman. Qaysi holatda pensiya to'xtatiladi? Qaysi holatda to'xtatilmaydi? Kim xavotir olishi kerak? Kimlar esa vahimaga tushmasligi kerak? Va eng muhimi, nima qilish kerak? Videoni oxirigacha ko'ring, chunki oxirida men sizga amal ro'yxat beraman, qayerga borasiz. Qanday hujjat olasiz? Arizada nima deb yozasiz? Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, videoga like bosing, chunki bunday ma'lumotni bilmagan odam ko'pincha o'z pulini oylar davomida kutib yuradi. Men avvalo bitta narsani aniq aytib qo'yaman. Pensiya degan oddiy yordam puli emas, u qonun bilan belgilangan huquq. Agar inson yoshga doir pensiyaga, nogironlik pensiyasiga yoki boquvchisini yo'qotganlik pensiyasiga qonuniy asosda chiqqan bo'lsa, davlat uni shunchaki kayfiyatga qarab bekor qilib yubormaydi. Lekin pensiya to'lov doimiy tekshiruv va ma'lumotlar yangilanishiga bog'liq. Ya'ni pensiya olish huquqi boshqa, pulni har oyda to'lab borish tartibi boshqa. Oldin ko'p jarayonlar qog'oz orqali, mahalla pensiya jamg'armasi bo'limi, bank va pochta ma'lumotlari orqali yuritilar edi. Pensiya tirikmi? Yashash joyidami? Hujjati to'g'rimi? Bank kartasi ishlayaptimi? Nogironlik muddati uzaytirilganmi? Chet elga doimiy yashash ketmaganmi? Shu kabi savollar ko'pincha alohida tekshirilar edi. Bu jarayon sekinroq bo'lgan. Ayrim xatolar kech aniqlangan, ba'zan ortiqcha to'lov ham bo'lgan. Hozir esa ko'p ma'lumotlar elektron bazalar orqali solishtirilmoqda. Fadiyo, migratsiya, tibbiy ijtimoiy ekspertiza, bank, soliq, bandlik va boshqa tizimlar o'zaro ma'lumot almashadi. Bu nimani anglatadi? Agar bazada pensionerning pasport ma'lumotida xato bo'lsa, shir noto'g'ri tushgan bo'lsa, nogironlik muddati tugagan ko'rinsa, bank hisob varag'i yopilgan bo'lsa yoki insonning yashash maqomi bo'yicha savol paydo bo'lsa, tizim to'lovni avtomatik ravishda to'xtatib turishi mumkin. Mana shu yerda odamlar orasida pensiya to'xtatildi degan gap tarqaladi. Aslida ko'p holatda bu pensiyaning butunlay bekor qilinishi emas, balki aniqlik kiritilgunga qadar to'lovning vaqtincha ushlab turilishi. Farq juda katta. Bekor qilinsa huquq tugaydi yoki noto'g'ri tayinlangani aniqlanadi. Vaqtincha to'xtatilsa, hujjatlar joyiga qo'yilgach, pul qayta tiklanadi va ko'p holatda o'tgan oylar uchun ham to'lab beriladi. Men amaliyotda ko'p ko'rgan holat shuki, pensioner 2 oy pul ola olmaydi, farzandlari esa tamom berilmadan pensiyasi kesildi deb o'ylaydi. Aslida esa bank kartasining amal qilish muddati tugagan bo'ladi yoki nogironlik bo'yicha qayta ko'rikdan o'tish ma'lumoti bazaga tushmagan bo'ladi. Shuning uchun birinchi qoida vahima emas, sababni aniqlash. Birinchi toifa bank kartasi, hisob varag'i yoki to'lov usuli bilan muammo bo'lganlar. Masalan, pensionerning pensiyasi har oy 1.200.000 so'm bank kartasiga tushadi. Karta 2024 yil dekabrda tugagan. Yangi karta ochilgan. Lekin pensiya jamg'armasi bazasiga yangi hisob raqami avtomatik o'tmagan. Natijada yanvar oyida pul tushmaydi. Bu holatda pensiya huquqi yo'qolmagan, faqat to'lov yo'li ishlamayapti. Pensioner bankka borib hisob varaq ma'lumotnomasini oladi. Pensiya jamg'armasi tuman bo'limiga topshiradi. Keyin to'lov qayta yo'lga qo'yiladi. Ikkinchi toifa nogironlik pensiyasi yoki nogironlik nafaqasi oluvchilar. Bu yerda ehtiyot bo'lish kerak. Chunki ayrim nogironlik darajalari muddatsiz beriladi, ayrimlari esa ma'lum muddatga. Masalan, fuqaro 2 guruh nogironligi bo'yicha oyga 1.500.000 so'm oladi. Tibbiy ijtimoiy ekspertiza xulosasi 1 yilga berilgan bo'lsa, muddat tugagach qayta ko'rikdan o'tish kerak bo'ladi. Agar qayta ko'rik kechiksa yoki xulosa bazaga kech tushsa, pensiya vaqtincha to'xtashi mumkin. Bu holatda hukumat nogironlarning pulini kesdi deyish to'g'ri emas. Muammo hujjat muddatida yoki ma'lumot almashinuvida bo'lishi mumkin. Lekin fuqaro albatta harakat qilishi kerak. Tibbiy hujjatlarni tayyorlab, belgilangan tartibda ko'rikdan o'tishi shart. Uchinchi toifa boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini oladigan oilalar. Bu yerda ham nozik jihat bor. Masalan, ota vafot etgan. Uning 17 yoshli farzandi boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladi. Farzand 18 yoshga to'lganda agar u o'qimasa,
ayrim holatlarda to'lov to'xtashi mumkin. Lekin agar kunduzgi ta'limda o'qiyotgan bo'lsa, kerakli ma'lumotnoma taqdim etilsa, pensiya davom etishi mumkin. Ko'p oila mana shu nuqtani bilmaydi. Bola maktabni tugatadi, kollej yoki universitetga kiradi, lekin o'qish joyidan ma'lumotnoma vaqtida topshirilmaydi. Natijada to'lov to'xtaydi. Keyin nega pul kelmayapti deb yurishadi. Sabab oddiy, tizimda bolaning o'qiyotgani tasdiqlanmagan. 4-toifa chet elga chiqqan yoki uzoq muddat yashash joyida bo'lmagan pensionerlar. Bu yerda hammani bir xil qo'rqitish noto'g'ri. Chet elga qisqa muddatga davolanishga, mehmonga yoki farzandlarinikiga borgan pensionerning pensiyasi avtomatik bekor bo'lib qolmaydi. Lekin ayrim holatlarda doimiy yashash uchun chiqib ketish, ro'yxatdan chiqish, yashash manzili bo'yicha ma'lumotlar o'zgarishi to'lovga ta'sir qilishi mumkin. Masalan, pensioner 8 oy Rossiyada farzandlarinikida yashab keladi. Lekin bank kartasi ishlaydi, hujjatlar joyida. Bunda muammo bo'lmasligi mumkin. Ammo boshqa holatda u doimiy yashash uchun ro'yxatdan chiqqan, hujjatlari o'zgargan, pensiya jamg'armasiga xabar berilmagan bo'lsa, tekshiruv boshlanishi mumkin. Shuning uchun chet elga ketayotgan pensionerlar, ayniqsa uzoq muddatga ketayotgan bo'lsa, oldindan o'z tuman pensiya bo'limidan tartibni so'rab olish kerak. 5-toifa. Vafot etgan pensioner nomiga pul tushishda davom etgan holatlar. Bu juda jiddiy masala. Ba'zida oila a'zolari pensioner vafot etganidan keyin ham kartadagi pulni yechib oladi. Bu baribir bobomning puli edi deb o'ylashadi. Lekin qonuniy tomondan vafotdan keyingi davr uchun to'langan pensiya ortiqcha to'lov hisoblanishi va qaytarilishi talab qilinishi mumkin. Agar ataylab yashirilgan bo'lsa, masala yanada og'irlashadi. Shuning uchun pensioner vafot etsa, oila ifode yo orqali vafot guvohnomasini rasmiylashtiradi. Tegishli idoralarga ma'lumot tushadi. Lekin amalda kechikish bo'lsa, ortiqcha tushgan pulni ishlatmaslik kerak. Chunki keyin oilaning o'ziga qarz bo'lib qaytadi. 6-toifa. Hujjatlarda farq bor pensionerlar. Bu juda ko'p uchraydi. Masalan, eski mehnat daftarchasida ism Abdullayev deb yozilgan. Pasportda Abdullayev. Tug'ilgan sana bir joyda 1950-yil 12 mart, boshqa hujjatda 1950-yil 21 mart. Yoki JSHShir bazada noto'g'ri biriktirilgan. Oldin bunday xatolar yillar davomida bilinmasligi mumkin edi. Hozir elektron tekshiruv kuchaygan sari bunday farqlar chiqadi. Bu xato pensioni aybdor degani emas. Lekin hujjatlarni moslashtirish talab qilinadi. Aks holda to'lov kechikadi. Kimlar xavotir olmasligi kerak? Agar siz yoshga doir pensiyani qonuniy tayinlatgan bo'lsangiz, pasportingiz amalda bo'lsa, bank kartangiz ishlayotgan bo'lsa, yashash manzilingiz va shaxsiy ma'lumotlaringiz to'g'ri bo'lsa, siz har oy pensiya olib turgan bo'lsangiz, oddiy mish-mishlar sabab vahimaga tushmang. Hech kim barcha pensionerlarning pensiyasini birdaniga to'xtatib qo'yayotgani yo'q. Muammo odatda individual holatlar bo'yicha chiqadi. Hujjat, status, bank, qayta ko'rik, o'qish ma'lumotnomasi, vafot holati yoki ortiqcha to'lov. Endi eng muhim nozik tomonlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat. Pensiya to'xtatilgan sana va pensiya huquqi tugagan sana bir xil bo'lmasligi mumkin. Masalan, nogironlik xulosasi 1 fevralda tugagan, fuqaro qayta ko'rikdan 20 fevralda o'tgan. Tizimda to'lov mart oyida tiklanishi mumkin. Agar huquq uzluksiz tasdiqlansa, ayrim hollarda o'tgan davr uchun to'lov qayta hisoblanadi. Lekin agar xulosa uzaytirilmasa, to'lov davom etmaydi. Shu sabab har bir holatda yozma javob olish kerak. Ikkinchi nozik jihat. Og'zaki gapga ishonib qolmang. Bank xodimi pensiyangiz to'xtatdi deyishi mumkin. Mahalladagi kimdir hammaniki kesayotgan ekan deyishi mumkin. Qo'shni men eshitdim, endi ishlagan pensionerlarga bermas ekan deyishi mumkin. Bularning hech biri rasmiy qaror emas. Rasmiy sababni faqat tegishli pensiya organi yoki davlat xizmatlari orqali aniqlash mumkin. Men har doim shuni maslahat beraman. Nega to'xtadi degan savolga og'zaki emas, yozma javob oling. Yozma javob bo'lsa, keyin shikoyat qilish, xatoni tuzatish, qayta hisob talab qilish osonlashadi. Uchinchi nozik jihat ishlayotgan pensionerlar masalasi. Ko'pchilik agar pensioner ishlasa pensiyasi to'xtatiladi deb o'ylaydi. Bu hamma holatda to'g'ri emas. Yoshga doir pensiya olayotgan inson ishlashi mumkin. Ayrim to'lovlar va ustamalar bo'yicha alohida tartiblar bo'lishi mumkin. Lekin ishladi degani pensiya avtomatik bekor bo'ladi degani emas. Biroq pensiya tayinlashda yoki qayta hisoblashda ish staji, ish haqi, sug'urta badallari, mehnat daftarchasi ma'lumotlari ahamiyatga ega bo'ladi. Agar rasmiy ma'lumotlarda farq bo'lsa, tekshiruv bo'lishi mumkin. Shuning uchun ishlayotgan pensionerlar ham
ish joyidagi kadrlar bo'limi va soliq tizimidagi ma'lumotlari to'g'ri yuritilayotganiga e'tibor berish kerak. 4-nozik jihat pensiya kartasini boshqa odam ishlatishi. Amalda ko'p pensionerlar kartasini farzandiga, keliniga yoki nabirasiga berib qo'yadi. Pul tushsa olib berasan deydi. Oila ichida ishonch bo'lishi mumkin, lekin huquqiy xavf bor. Agar karta yo'q bo'lsa, pul yechib olinsa, bank pin kod sizda bo'lgan deydi. Agar pensioner vafot etgan bo'lsa, karta orqali pul yechish ortiqcha to'lov masalasini keltirib chiqaradi. Agar pensionerning o'zi pulni ola olmasa, masalan yotib qolgan bo'lsa, qonuniy ishonchnoma rasmiylashtirish to'g'riroq yo'l. Bu ham pensionerni himoya qiladi. Ham oila a'zolarini keyingi muammolardan saqlaydi. 5-nozik jihat manzil o'zgarishi. Pensioner bir tumandan boshqa tumanga ko'chsa, vaqtida ro'yxatga turmasa yoki to'lov joyi bo'yicha ma'lumot yangilanmasa, pensiya kechikishi mumkin. Masalan, onaxon Toshkent viloyatidan Samarqandga qizining uyiga ko'chib o'tdi. Pasportdagi doimiy ro'yxat eski joyda, amalda boshqa joyda yashaydi. Agar to'lov bank orqali bo'lsa, bir muddat muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin hujjat tekshiruvida yashash manzili, pensiya ishi qayerda yuritilishi, tibbiy ko'rik joyi kabi masalalar chiqadi. Shuning uchun ko'chganingizda pensiya ishingizni yangi joyga o'tkazish tartibini so'rab oling. 6-nozik jihat ortiqcha to'lov. Ba'zida davlat organi xatoga yo'l qo'yib, pensionerga ortiqcha pul to'lab yuboradi. Masalan, qayta hisobda oyga 200 ming so'm ortiqcha qo'shilgan. Bu 10 oy davom etgan, jami 2 million so'm bo'lgan. Keyin tekshiruvda aniqlanadi va qaytarish talab qilinadi. Pensioner men so'ramaganman, o'zlari to'lagan dedi. Lekin ortiqcha to'lov masalasi baribir ko'rib chiqiladi. Agar xato idora aybi bilan bo'lgan bo'lsa, tartib boshqacha bo'lishi mumkin. Agar fuqaro noto'g'ri hujjat bergan yoki ma'lumot yashirgan bo'lsa, javobgarlik og'irroq bo'ladi. Shu sabab pensiya miqdori birdan keskin oshib ketsa, sababini aniqlashtirish kerak. Pul tushibdi, ishlataveray degan yondashuv keyinchalik muammo bo'lishi mumkin. 7-nozik jihat. Hukumat bayonoti va rasmiy izohlarni to'g'ri tushunish. Rasmiy idoralar odatda shuni ta'kidlaydi. Pensiyalar qonunchilikda belgilangan tartibda to'lanadi. Fuqarolarning huquqlari asossiz cheklanmaydi, lekin noto'g'ri tayinlangan. Hujjati tasdiqlanmagan, muddati tugagan yoki ma'lumotlari mos kelmagan holatlar tekshiriladi. Bu bayonotni endi hammaning pensiyasi kesiladi deb talqin qilish noto'g'ri. Aksincha bu tizim tartibga solinayotganini, davlat budjeti mablag'i manzilli va qonuniy to'lanishga kerakligini bildiradi. Lekin shu bilan birga idoralar ham fuqaroga tushunarli izoh berishi, navbatlarda sarson qilmasligi, xatoni tez tuzatish kerak. Pensioner idora yugurishi emas, tizim pensionerga xizmat qilishi kerak. Endi eng kerakli qismga keldik. Agar sizning yoki ota-onangizning pensiyasi tushmay bo'lsa, birinchi qadam bankni tekshiring. Karta muddati tugamaganmi? Hisob varaq yopilmaganmi? SMS xabarnoma o'chib qolmaganmi? Bank ilovasida cheklov yo'qmi? Kartaga blok qo'yilmaganmi? Bankdan hisob varaq faol ekanligi haqida ma'lumot oling. Agar karta muddati tugagan bo'lsa, yangi karta oling va yangi hisob ma'lumotlarini pensiya bo'limiga yetkazish tartibini so'rang. Ikkinchi qadam, tuman yoki shahar pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qiling. O'zingiz bora olmasangiz, qonuniy vakil yoki ishonchnoma bilan yaqin insoningiz bo'lsin. U yerda aniq savol bering. Mening pensiya to'lovim qaysi sabab bilan to'xtatilgan yoki kechiktirilgan? Og'zaki javob bilan cheklanib qolmang. Ariza yozing. Arizada familiya, ism, otasining ismi, JTSH, pasport ma'lumotlari, yashash manzili, telefon raqami, pensiya turi, oxirgi marta qachon pul olganingizni yozing. Keyin to'lov to'xtatilgan sababini yozma ravishda tushuntirib berishingizni va agar xatolik bo'lsa, to'lovni qayta tiklab o'tgan davr uchun qayta hisob-kitob qilishni so'rayman deb yozing. 3-qadam, hujjatlarni tayyorlang. Odatda kerak bo'lishi mumkin bo'lgan hujjatlar: pasport yoki ID karta, JSHR, pensiya daftarchasi yoki pensiya bo'yicha mavjud ma'lumot, bank hisob varag'i rekvizitlari, yashash manzili bo'yicha ma'lumot, nogironlik bo'lsa tibbiy ijtimoiy ekspertiza xulosasi, boquvchisini yo'qotganlik bo'lsa vafot guvohnomasi va qarindoshlikni tasdiqlovchi hujjatlar. O'quvchi yoki talaba bo'lsa o'qish joyidan kunduzgi ta'limda o'qiyotgani haqida ma'lumotnoma. Agar ism familiyada farq bo'lsa, FSHDYO hujjatlari, nikoh guvohnomasi, ism o'zgargani haqidagi hujjat ham kerak bo'lishi mumkin. 4-qadam, agar nogironlik muddati bilan bog'liq bo'lsa, vaqtni boy bermang. Tibbiy hujjatlaringizni poliklinikadan tayyorlang. Davolovchi shifokor bilan gaplashing, yo'llanma.
tekshiruv natijalari, kasallik tarixi. Avvalgi xulosalarni jamlang. Ko'rikdan o'tish sanasini aniqlang. Agar kechikish sizning aybingiz bo'lmasa, masalan, navbat, tizimdagi kechikish yoki xulosa bazaga tushmagan bo'lsa, buni yozma ravishda ko'rsating. 5-qadam. Agar boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi bo'lsa, bolaning yoshi va o'qish holatini tekshiring. O'yindagi yoshga to'lgan farzand o'qiyotgan bo'lsa, o'qish joyidan rasmiy ma'lumotnoma oling. Ma'lumotnomada ta'lim shakli, kursi, o'qish davri aniq yozilgan bo'lsin. Ayniqsa kunduzgi ta'lim masalasiga e'tibor bering. Ma'lumotnomani topshirganingizdan keyin nusxasiga qabul qilingan sana va mas'ul xodim belgisini oldirib qo'yish foydali. 6-qadam. Agar pensiya noto'g'ri to'xtatilgan deb hisoblasangiz, yuqori turuvchi organga shikoyat qiling. Avval tuman bo'limidan yozma javob oling, keyin viloyat boshqarmasiga, zarur bo'lsa vazirlik yoki tegishli davlat organiga murojaat qiling. Hozir elektron murojaat qilish imkoniyatlari ham bor. Lekin men har doim hujjatlarni skaner qilib, ilova bilan yuborishni maslahat beraman. Murojaatingizda hissiyot emas, fakt bo'lsin. Qachondan beri pensiya tushmayapti? Qaysi hujjatlar topshirilgan? Kim qabul qilgan? Qanday javob berilgan? Siz nimani talab qilyapsiz? 7-qadam. Vafot etgan pensioner bo'yicha ehtiyot bo'ling. Agar oilangizda pensioner vafot etgan bo'lsa va kartaga keyingi oy ham pul tushsa, uni ishlatishga shoshilmang. Avval pensiya jamg'armasi bo'limiga murojaat qilib, bu to'lov qaysi davr uchun ekanini aniqlang. Chunki ayrim hollarda bu vafotdan oldingi davr uchun qonuniy to'lov bo'lishi mumkin. Ayrim hollarda esa ortiqcha to'lov bo'lishi mumkin. Farqini bilmasdan pulni sarflasangiz, keyin qaytarish qiyin bo'ladi. Barcha hujjatlarning nusxasini saqlang. Ariza topshirdingizmi? Nusxa oling. Ma'lumotnoma berdingizmi? Nusxa oling. Bank rekvizitini topshirdingizmi? Rasmga olib qo'ying. Telefon orqali aytilgan gapni hujjat deb hisoblamang. Pensionerlar ko'pincha falon xodim aytdi deydi. Lekin keyin u xodim almashadi, gap esdan chiqadi, isbot qolmaydi. Hujjatli yondashuv sizni himoya qiladi. 9-qadam. Agar pensioner o'zi yura olmasa, ishonchnoma masalasini hal qiling. Notarial ishonchnoma orqali vakil tayinlash mumkin. Ayrim holatlarda uyga borib xizmat ko'rsatish yoki boshqa yengilliklar bo'lishi mumkin. Buni hududingizdagi mas'ul idoradan so'rang. Eng yomon yo'l pensionerning kartasini hamma ishlatishi, hujjatlarni hech kim nazorat qilmasligi. Eng to'g'ri yo'l bitta mas'ul farzand yoki vakil barcha hujjatlarni tartib bilan yuritishi. 10-qadam. Ma'lumotlarni oldindan yangilab boring. Pasport almashsa, familiya o'zgarsa, manzil o'zgarsa, karta yangilansa, nogironlik muddati yaqinlashsa, bola 18 yoshga yaqinlashsa, oldindan harakat qiling. Pensiya to'xtagandan keyin yugurishdan ko'ra to'xtamasidan oldin hujjatni yangilash ancha oson. Tasavvur qiling, 18 yoshli otaxon oyga 1 million 1 ming so'm pensiya oladi. Karta muddati tugaganini bilmagan. Chunki SMS kelavergan, lekin pul tushmagan. Farzandi bankka boradi. Karta muddati tugaganini biladi, yangi karta chiqaradi. Lekin yangi karta chiqishi bilan pensiya avtomatik tushadi deb o'ylaydi. Bir oy yana kutadi. Aslida pensiya jamg'armasiga yangi rekvizit topshirish kerak bo'lgan. Natija 2 oy kechikish. Agar birinchi haftada sabab aniqlanganda muammo tezroq hal bo'lardi. Yana bir misol, 19 yoshli talaba otasidan qolgan boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olgan. Universitetga kirgan. Lekin o'qish joyidan ma'lumotnoma topshirmagan. To'lov to'xtagan. Onasi davlat yetim bolaning pulini kesdi deb yig'lab yuradi. Aslida talabani kunduzgi ta'limda o'qiyotgan tasdiqlansa, holat qayta ko'riladi. Bu yerda muammo huquqning yo'qligida emas, hujjatning vaqtida berilmaganida. 3-misol, 2 guruh nogironligi bo'lgan fuqaro qayta ko'rik muddatini o'tkazib yuborgan. U men baribir kasalman-ku, nega to'xtaydi deydi. Insoniy tomondan tushunaman, lekin tizim hujjat asosida ishlaydi. Agar xulosa muddat tugagan bo'lsa, tizim davom ettira olmaydi. Shuning uchun bunday holatda tibbiy hujjatni oldindan tayyorlash juda muhim. Demak, pensiya to'xtatilgani haqidagi gaplarni eshitsangiz, darrov vahimaga tushmang. Eng avvalo sababni aniqlang. Bankmi, hujjatmi, nogironlik muddati tugaganmi? O'qish ma'lumotnomasi yetishmayaptimi? Manzil yoki pasport ma'lumotida xatolik bormi? Pensiya huquqi qonun bilan himoyalangan, lekin to'lovlar hujjat va bazadagi ma'lumotlarga bog'liq. Kimda hujjatlar joyida bo'lsa, ular asossiz qo'rqmasin. Kimda muammo bo'lsa, buguni harakat qilsin, chunki vaqt o'tgan sari kechikkan oylar, navbatlar va asabiylik ko'payadi. Mening eng asosiy maslahatim og'zaki gapga emas, yozma javobga tayaning. Ariza yozing.
Hujjatlarni topshiring, nusxasini saqlang, sababni aniq bilib oling. Agar xato idora tomonidan bo'lgan bo'lsa, to'lovni tiklash va o'tgan davr uchun qayta hisob talab qiling. Agar hujjat siz tomonidan kechikkan bo'lsa, darhol to'ldiring. Sizda yoki yaqinlaringizda pensiya kechikkan holat bo'lganmi? Sababi nima bo'lgan? Karta hujjat, nogironlik ko'rigi yoki boshqa masalami? Izohlarda yozing, boshqalar ham tajribangizdan foydalansin. Video foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu videoni ota-onangizga, qarindoshlaringizga yuboring. Chunki bitta to'g'ri ma'lumot pensionerning bir necha oylik sarsonligini oldini olishi mumkin.